To'xtayapman. Assalomu alaykum, shef. Просто Shunchaki o't olmayapti, bratan. Он чё? U seni bratan dedimi? Buni birinchi ko'rishim. Hal qilamiz, janob general. 200 metr oldinda sun'iy notekislik bor. Ehtiyot bo'ling. Diqqat, men vertolyotdan kuzatyapman. Yo'l toza, xavotirga o'rin yo'q. Birinchi, eshityapsizmi? Yedil. Yedil, menimcha ular kelishyapti. Voy saychi, og'ayni. Yedil, tezroq bo'l. Kelishyapti. Chap tomonda patrul xizmatchisi bor. 50 metr narida nimadir qilyapti. Yedil, maraz. Yedil, eshak. Butun umr siyolmay o't, Yedil. 200 metrda notekislik bor. Ehtiyot bo'ling. Diqqat, 100 metrda 90 gradus qayrilish bor. O'tib ketishyapti, Yedil. O'tib ketishyapti. Nima, u siyaptimi? Unday emas. Ko'ryapman-ku, u siyapti. Suv sug'oryapti shekilli. Chang bo'lganiga ko'rinmayapti. Dahshat nuqta net taqdim Maraz. etadi. Kim maraz? Men marazmanmi? Yo, sizga aytmadim. Siyayotganga aytdim. Siyayotgan ekan-ku. Aybdorman, janob general. Voy, ana uni qara. Nima bu? Yana to'y korteji keldi.